Adjective adverb o'zaltining savoli. No animal is as big, nimadir qo'shimiz kerak, blue whale. Hech qaysi jonzot ko'k kitdek katta emas bo'lish kerak bo'ladi. Bizning oltin qoidamiz as va asning o'rtasiga sifatning oddiy darajasi qo'llanish kerak bo'ladi. Shuning uchun bizning to'g'ri javobimiz D bo'ladi. As big as bo'ladi. Bizda that, so, zanlar chiqib ketadi, bizga to'g'ri kelmaydi. So bo'lishi mumkin edi, qachon bu gapning boshida tursa, oxirida so kelmaydi. Shuning uchun to'g'ri javobimiz D.